Ikkinchi filialiga keldik. Bu filialimizni lokatsiyasini qisqa tushuntirib o'taman. Bu filialimiz Rossiya гостиница dan o'tganda, Южный vokzalga yetmasdan, mana biz arkadan o'tib oldik. Bu bizani mehmonxonamiz. Endi mehmonxonani ichini обзор qilamiz. Xonalarimizni narxini aytib o'tib ketaman. Xonalarimiz 200 mingdan boshlanib 400 minggacha. Sen meni olmayapsan? Sizlarga birinchi bo'lib ko'rsatib o'tadigan xonam bu семейный xonamiz, ya'ni детский кровать larimiz bilan bor. Har bitta xonalarimizda o'zini санузел lari bilan bor. Görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma konuşmaya. Mana ikki kishilik xonalarimiz. Mana ko'rib o'tinglar. Aytganimdek, har bitta xonalarimizda o'zini санузел lari joylashgan. Yok. Общий xonalarimiz, то есть общий xonalarimiz ham bor. Studentlar bemalol kelsa ham bo'ladi. O'zini санузел lari bilan.